ruhiy tarbiya ustozlarimiz inson qalbiga oriz bo'ladigan yo'l yo'liqadigan eng katta eng xatarli eng xavfli dard kufrdir dedilar. kofirlik eng dahshatli dard shu chunki kimning qalbida kufr bo'lsa u abadiy do'zaxdan joy olishi haqiqatdir buni ustida boshqa gunoh yo'q boshqa gunohlar hammasi kufur gunohini ostida pastda turadi kufr o'zi nima kufr kofirlik deganda nimani tushunamiz biz hozircha kofir kofir deb kelamiz musulmon emas odam kofir deymiz yana nimalarnidir deymiz aytamiz bu istilohda bor lekin biz ilmiy ravishda işte, bu narsani hali ta'rifini aytganimiz yo'q eshitganimiz yo'q bilganimiz yo'q kufr so'zi kafara fe'lidan olingan bo'lib arab tilidagi so'z va uni ma'nosi to'sdi berkitdi ma'nosini anglatadi bir, bir narsa turgan bo'lsa shuni shundoq bekitib qo'ysa kafara kufr bo'ladi shuning uchun arablar goh vaqtlarda dehqonlarni ham kofir deyishadi ya'niki urug'ni ekib ustini yopib qo'yganligi uchun tuproq bilan ana banda tug'ilganda tabiati sof tabiat bilan tug'iladi haqiqiy tabiiy hol bo'lsa mo'min bo'lishi kerak qalbida iymoni bo'lishi kerak iymonni tark qilib kufrni ixtiyor qilgan odam iymonini bekitib kufrni ko'rsatganligi uchun kofir deyiladi lug'atda mana shu narsani demak ulamolarimiz bizga tushuntirish uchun aytganlar ulamolarni istilohida esa muhammad payg'ambar sollallohu alayhi vasallam keltirgan ta'limotlarni inkor qilib unga ishonmagan dinda zarurat bo'lgan narsalarga iymon keltirmagan odam kofir deyiladi payg'ambarimiz oxirgi payg'ambar barcha haloyiq insu jin u zoti va ba barokotga iymon keltirsagina musulmon bo'ladi mo'min bo'ladi demak muhammad alayhissalom keltirgan ta'limotlarga iymon keltirmagan odam ishonmagan odam inkor qilgan odam ulamolar istilohida kofir deb aytiladi ahli sunna va jamoani ta'rifi shu undan boshqa ta'rifga hojat yo'q